Assalomu alaykum. Siyosiy iqtisodiy anjumanlarga boy bo'lgan may oyi yakunida nafaqat O'zbekiston, balki Markaziy Osiyo uchun ahamiyatli bo'lgan yana bir voqea bo'lib o'tdi. Bu Singapur prezidenti Halima Yoqubning O'zbekiston va Qozog'istonga amalga oshirgan davlat tashrifidir. Shu munosabat bilan studiyaga iqtisod fanlari doktori professor Muhiddin Kalonovni taklif etganmiz. Muhiddin aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Muhiddin aka, keyingi bir necha hafta davomida ommaviy axborot vositalarida yoritilgan mavzular siyosat bilan chambarchas bog'liq bo'ldi. Hali Rossiya o'z pozitsiyalarini boy beryapti dedik, hali Xitoy asri boshlanyapti dedik. Ya'ni istaymizmi yo'qmi, iqtisod haqida gapirsak ham mavzu borib siyosatga taqalaverdi. Mana bu Singapur prezidentining tashrifi. Biz buni siyosatdan butkul xoli, faqat iqtisodiy manfaatlar ko'zlangan tashrif deya olamizmi yoki siyosatchilarning sevimli tabiri bilan aytganda har qanday iqtisodning tagida siyosat yotibdimi? Avvalo bitta narsaga e'tibor beraylik. Dunyo globallashgan dunyo bugun geosiyosiy iqlim, geoiqtisod iqlim bilan birga qorishib ketganday go'yo. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, oxirgi mana shu yil boshidan beri umuman pandemiyadan beri mana shu mamlakatlar o'rtasidagi geosiyosiy iqlim go'yoki bir qandaydir tez tus olayotganday, shiddat ko'proqday, tezroq mavsumlar tez almashayotganday go'yo. Sababi mana shu yuqorida aytib o'tgan o'sha tashriflar, mana shu forumlar, har xil siyosiy uchrashuvlar hammasining inikosi, o'sha provar natijasi go'yoki siyosat bilan bog'langandek, lekin asosiy masala bari iqtisodga iqtisodiy bir holatga borib taqalyapti. Sabab mamlakatlarni oldinda turgan bir qandaydir bir o'sha shiddatli va global masalalar, muammolarni yechish bilan bog'liq masalalar. Bularni albatta mana shu iqtisodsiz hal qilib bo'lmaydi. Sababi biz oldimizda turgan juda katta muammo, masalan, oziq-ovqat xavfsizligi, energetika yoki bo'lmasam suv taqchilligi bilan bog'liq masalalar. Mana dunyoni qiynab kelayotgan asosiy muammolardan biri sifatida mana shu iqlim o'zgarishi, ekologiyaning muvozanatining bevosita o'zgarib ketishi bilan bog'liq muammolar bugun dunyoni birlashtiryapti. Mana shunaqangi tez qisqa muddatli tashriflar bo'lyapti, ko'ryapsiz. Bu tashriflarning asosiy mazmuni ham shuni kasb etyaptiki, mamlakatlar o'rtasidagi qandaydir bir siyosiy barqarorlik emas, iqtisodiy bir barqarorlikni yanada qo'nim toptirish. Bugungi kunda siyosatning asosiy bir mevasi sifatida qaralayotgan mana shu tashrif ham bizni mana shu janubiy sharqiy Osiyo davlatlari bilan birga birlashtirish masalasini ham ko'rgan. Halima Yoqubning O'zbekistonga kelishi bilan bog'liq shov-shuvlar mana obyektiv subyektiv holatlar va e'tibor berayotgan bo'lsangiz, mana shu oxirgi yillarda mana shu investitsiya, savdo iqtisodiy, demak, madaniy gumanitar hamda ijtimoiy sohalarda qilingan bir qancha loyihalar bugun go'yoki miqdori kam bo'lsa ham, lekin intensiv kuchayishi ko'payayotgandek. 3.8 milliard AQSh dollardan ortiq bo'lgan investitsion paketga ega bo'lgan 22 ta bitimdan iborat bo'lgan shartnomalar boshlandi uje, qarang. Nima bo'lgan taqdirda ham har xil oshkora yashirin siyosiy manfaatlardan xoli sof iqtisodiy munosabatlar ko'proq samara keltiradimi, ko'proq ochiqlikka, shaffoflikka sabab bo'ladimi deyman. Mana siz Halima Yoqubni tashrifi bilan bog'liq shov-shuvlar haqida bir aytib o'tdingiz. Dunyodagi eng boy davlatlardan birining prezidenti oddiy yo'lovchi samolyotida kelgani ommaviy axborot vositalarimiz uchun zab mavzu bo'ldi-da o'zi. Bunday holat ko'proq endi Yevropa davlatlarida kuzatilardi. Misol uchun mana Shvetsiya bosh vaziri velosipedda kelar ekan yoki Chexiya prezidenti tramvaydan foydalanar ekan degan gaplarni o'qirdik. Mana endi o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rdik bu qanday bo'lishini. Bularni bari bejiz emas. Buni tagidagi ma'no shuki, bunda nazarimda shaxsiy namuna yotibdi. Singapur uchun shaxsiy namuna juda zarur, chunki Singapur har doim ham hozirgidek boy bo'lmagan. Mana o'tgan asrning o'rtalarida ma'lumotlarga qaraganda aholi yarmi savodsiz, mamlakatni o'zi esa qashshoq va nochor ahvolda bo'lgan. O'sha davrga ham bir nazar tashlaylik, Muhiddin aka. 20 asrning o'rtalariga kelib Angliya demak mustamlakasi bo'lgan, keyinchalik 63 yildan 65 yilgacha Malayziyaning mustamlakasi bo'lgan, 65 yilda maydonga kelgan Liu Kuanyuning demak bevosita partiyasi g'alaba qozonish inikosida mamlakatga yangi bir muhit shakllantirgan, ya'ni shu mamlakatning demak kelajagi uchun yangi poydevor qo'yilgan desak to'g'ri bo'ladi. Sababi hozirgi kunda mana shu davlat va siyosat arbobi Liu Kuanyuning demak xotirasi va uning qilgan ishlari sarhisob qilinyapti. E'tibor bersangiz, mana shu tarixga nazar solsangiz, mana shu demak o'zi bevosita yozgan kitoblari, o'zi bevosita ijod qilgan maktablari, o'sha Britaniyada o'qib kelib Singapurda hayot boshlaganda o'sha Singapurdagi holatni butunlay tafsilab berganda mamlakat juda og'ir ahvolda ekanligi, yalpi ichki mahsulotning aholi jon boshiga to'g'ri keladigan ulushi $400
tashkil qilgan qarangda. Mamlakat juda og'ir ahvolda, gangsterlar o'sha yerda jinoyatchilik, demak, poraxo'rlik, qarindosh-urug'chilik, mana shu holatlar mamlakat yetakchisiga jiddiy ta'sir o'tkazgan. Bular hammasini agar e'tiborga oladigan bo'lsak, keyinchalik Litvaniya shu kommunistik partiyaga a'zo bo'lganligi, undan keyin shu partiya asosida demak o'zining mustaqil bir strategiyasini, davlatni rivojlantirish, Singapurni rivojlantirish strategiyasini tuzib chiqqanligi bilan o'lchanadi-da. Singapurning lug'aviy ma'nosiga kelsak ham sink degan o'sha sher yoki pur desak o'sha shahar degan ma'no anglatadi. Lekin o'sha janubiy sharqiy Osiyodagi davlatlar ichida bugungi kunda yetakchi o'zi bor yo'g'i qarang 734 kilometr kvadratga teng Toshkentdan ozgina kattaroq davlat, 6 million aholisiga ega bo'lgan mamlakat. Mamlakatning asosiysi qumtepaliklardan va botqoqliklardan iborat bo'lgan. Hatto suvni ham Malayziyadan olib kirgan, qarang, shunchalik. Ichimlik suvi ham, yeb ichish ham hammasi. Angela uchun nima uchun bu maydon nima uchun qiziqarli bo'lgan degan savolga keladigan bo'lsak, port davlat juda ham qulay imkoniyatlarga ega. Sharq bilan g'arbni bog'laydigan geografik joylashuv juda ham muhti, juda ham qulay va oson bo'lgan. Qaroqchilar uchun yoki bo'lmasam boshqa mamlakatlar uchun o'zaro mana shu narkotrafika deymiz, o'sha radikalizm yoki boshqa masalalar ham qulay bo'lgan. Jinoyatchilik avjiga chiqadigan bir mamlakat sifatida qaralgan, ular ham qiziqish bildirgan. Qarangda. Endi mamlakatga yangicha bir muhit kelyapti, yangi rahbar kelyapti, yetakchi kelib, uni butkul o'zgartirish yo'lida ikkita yo'lni tanlaydi. Men sizga aytganman, o'sha demak qarindosh urug'lari yoki bo'lmasam o'sha boy mamlakatni rivojlantirish yo'lidagi islohotlari. Shunda Litvaniyaning kitobida alohida bu narsa aks etgan. Men mamlakatimni demak mana shu yangi bosqichga olib chiqish, demak mamlakatimni mana shu kambag'allikdan qutqarish masalasiga alohida urg'u bergan. Birinchi masalasi sifatida qaraydigan bo'lsak, o'sha kambag'al aholini o'sha paytda 1 million 1.5 million atrofidagi aholi paydo bo'lgan, o'sha paytda yashab turgan aholi. Ularning birinchi masalasi nima bo'lgan? Uy joy bilan ta'minlash masalasi. Ikkinchi masalasi ta'limga e'tibor bergan. Mana shu davlat rahbarining yanvar oyidagi tashrifida shu masala ko'rilgan. Birinchi shu inson kapitalini ko'tarish bilan maktablar ochish, sog'liqni saqlash tizimini rivojlantirish, demak harbiylarga e'tibor qaratish, mana shu masalalarga asosiy ulg'ur qaratib, mamlakatni sekin-sekin oyoqqa turg'azishni o'ziga maqsad qilgan va bunga erishdi. Demak, hech bir demak, yanodan qaytmagan va shunga harakat qilgan. Inson kapital haqida gapirdingiz, bu mavzuga hozir yana qaytamiz suhbat davomida. Mani qiziqtirgan masala Muhiddin aka, yana biri Singapur fenomenlaridan, ya'ni fenomen deb ochib aytib olamiz. Bitta avlod davomida. Mana shu qiziq fikrda ba'zan eshitib qolamiz. Yangi avlod kelmaguncha, qon yangilanmaguncha hech narsa o'zgarmaydi. Deyishadi, vaholanki Singapur avlod almashmasdan turib ham mana dunyoning eng boy, eng xavfsiz va qonunlar ishlaydigan mamlakatiga aylandi. Hozir siz umumiy bir manzarani chizib berdingiz, ozgina shunga chuqurlashsak, qanday erishildi bunga? Kambag'allikdan qutqarishning yagona usullaridan bittasi inson kapitali bilan bog'liq masala. Xo'p. Bu inson kapitali nima? Inson kapitali bilan bog'liq masala birinchi o'sha qatlamda mavjud aholini demak uy joy bilan ta'minlash, qarang. Uy joy bo'lsa imkoniyatlar eshiklari ochilsa, demak, o'zidan o'zi nima paydo bo'ladi? Bir qiziqish paydo bo'ladi. Insonda moddiyat o'zi kuchli, hammamizda ham. Ma'naviyatning yuzaga keltiruvchi moddiyatni asosiy ta'minlab beruvchi bir kuch yaratishimiz kerak, ya'ni maydon hosil qilishimiz kerak. Undan keyin maktablarni isloq qila boshladi, qarang. Endi bu yerda bitta nozik masala bor. U ham bo'lsa nima? Fiskal siyosati yotibdi, qarang. Mamlakat yetakchisi soliqlarni pasaytiradi. Soliqlar pasaysa, investorlar kelishi tashqaridan yangi tadbirkorlar va o'rta kichik sinflarni vujudga kelishi tadbirkorlik sohasida o'rta va kichik biznesni rivojlanishga muhit yaratib berildi. Shundan keyin atrofda o'sha Malayziya, Indoneziya va qo'shni davlatlardan o'sha tadbirkorlik faoliyatini endigina boshlagan mamlakat yetakchi o'sha tadbirkorlari kelib, bu yerdagi past, demak, soliq stavkalarini ko'rib shu yerda ishlashni o'z oldiga maqsad qildi. Ko'rdingizmi? Atrofdagi qo'shnilardan chaqirilgan tadbirkorlar hisobiga sekin-sekin mamlakat o'z budjetini yaratdi. Ozgina budjetini qarang. O'sha 400 degan o'sha biz aytib o'tgan aholi jon boshiga to'g'ri keladigan daromad 400 AQSh dollaridan bu daromad bugun kelib 60 ming dollarga chiqdi, qarang. Bugungi kunga kelib. Mana agar biz Janubiy Sharqiy Osiyoda bitta Singapurning yillik mol ayri boshlash, o'z tovar ayri boshlash hajmiga qaraydigan bo'lsak, bugun 500 milliard AQSh dollaridan oshadi. Bu juda ham katta ko'rsatkich. Agar baxtli hayotlar turkumiga kategoriyasiga reytingga kiradigan davlatlar qatorida 3-chi o'rinda turadi. Mana bu yerdagi nozik masalaga yana urg'u beraman. Korrupsiyaga shiddatli kurashdi. Kitobida ham yozgan. O'sha, demak, o'zining yaqin bo'lgan safdoshlarini ayamadi.
Agar jinoyat qilsa. Agar jinoyat qilsa, korrupsiyaga yo'l qo'ysa. Aytdiki, bitta so'zda aytdi. Agar siz dedi, o'zingiz shaxsiy namuna qiladigan bo'lsangiz, eng yaqin safdoshlarini, demak, 3tasini olib borib, o'sha korrupsiyaga yo'l qo'yganligi, jinoyatlar sodir qilganligini isbotlab, ularga shiddatli bir zarba berib, ularni jazoladi. Bu boshqalarda boshqacha ruhiyat paydo qildi, ko'rdingizmi? Demak, korrupsiyaga qarshi kurashdi. Keyingi savol, demak, mamlakatni, demak, oyoqqa turg'izishning yagona usullaridan yana bittasi, demak, hunar o'rgatish, qisqa muddatli, demak, o'quv kurslari tashkil qilish, ularni kasbga o'rgatish, boyagi mahalliy aholidagi bo'lgan zadagonlar o'zini aholi, demak, ishlashni xohlamadi. Shunda birinchi navbat o'zining qizlarini o'sha ip igrov, o'sha kichik-kichik o'sha fabrikalarga ishga qo'yib, ularni ish bilan o'rgatib, ulardan boshladi. Qarang, o'zidan boshladi. Yuqoridagi gapda shaxsiy namuna qildi. Shaxsiy namuna qildi. 65-yildan 90-yilgacha bo'lgan muddatda o'sha 400 dollar aholi jon boshiga to'g'ri keladigan daromadni, demak, 2200 dollarga ko'tardi. Ko'ryapsizmi? 30 yilda. 30 yilda. 2000 keyingi davrni qarang. Endi 90-yildan 95 2000-yilgacha kelgan davrni, demak, 22000 dollarga ko'tardi. Bu yerda nozik bir masala, demak, Singapurda, demak, qonunlar ishladi. Qonun ustuvorligi ta'minlandi. Halima Yoqubning zo'r bir gaplari bor. Demak, mamlakatda o'sha davrdan boshlab milliy kitobxonlik muhiti dunyoga kelgan ekan, qarang. Bu degani ommaviy kitobxonlikka o'tish. Mamlakatda har bir, demak, soha vakili kitobxonlik bilan shug'ullanish va shuning inikosida, natijasida, demak, Li Kuan Yu nomidagi davlat siyosati maktabi dunyoga keldi, qarang. Bu yerda endi o'sha bevosita davlat boshqaruv organlarida, xo'jalik boshqaruv organlarida ishlaydigan xodimlar, rahbarlar bevosita mana shu maktabda, mana shu kitobxonlik, mamlakatni boshqaruv usullari, shaharsozlik, madaniy gumanitar va boshqa masalalarni, demak, o'rgandi va uni hayotga tatbiq eta oldi. Men demoqchimanki, demak, kitobxonlik bu juda katta o'zgarish bo'la oladi degan. Demak, biz o'rganishimiz, ibrat olishimiz mumkin bo'lgan jihatlardan biri, mana siz aytib o'tganingizdek, inson kapitalidan foydalanish. Haqiqatan ham Singapur oyoqqa turish uchun o'zining yagona, yagona boyligi deyiladi, chunki hech qanday tabiiy boylik, qazilma boyliklari yo'q. O'sha paytdagi yagona boyligi buni aholisi edi deyiladi. O'sha inson kapitalidan maksimum darajada samarali foydalana oldi. O'zbekiston yetakchisining ham o'sha Singapurga tashrifi davomida hamkorlikni 5 ta asosiy yo'nalish ko'rsatib o'tilganda, birinchisi sifatida aynan inson kapitalini rivojlantirish va davlat boshqaruvi uchun yuqori malakali kadrlar tayyorlash qayd etilgan edi. Siz ham buni mana kuni kecha e'lon qilingan maqolangizda tahlil qilgansiz. Bu boradagi hamkorligimiz qanday natija beryapti? Umuman rejalarimiz qanday bu borada? Oramizni 5000 kilometrlik masofa ajratib turgan bo'lsa-da, lekin o'sha kichik hajmdagi investitsion salohiyat paydo bo'lgan bo'lsa-da, lekin atrofda bitta masala bor. Mamlakatlar o'rtasida o'zaro iliqlik munosabatlari dunyoga keldi. Bir insonga bir inson to'g'ri keladi deymiz. Bir inson bir mamlakatga o'zi to'g'ri keladi deymiz. Qandaydir ma'noda Singapurning qaysidir fenomen nuqtalari bizga to'g'ri kela oldi deya olaman. Sababi mana shu inson kapitalini rivojlantirish borasida O'zbekiston Respublikasi prezident huzuridagi Davlat va jamiyat qurilishi akademiyasi bilan birgalikda ular o'rtasida bitim tuzildi. Li Kuan Yu nomidagi davlat siyosati maktabidagi mutaxassislar bevosita bizga kelib, bizning davlatimizdagi, demak, shu boshqaruv sohada ishlayotgan davlat xizmatchilarini malakasini oshirish, ularni qayta tayyorlash, ularni, demak, kasbga yo'naltira olish, ulardagi, demak, imkoniyatlarini bevosita oshirishga qaratilgan qo'shma exchange programma yaratildi. Hozirgi kunda mana kelishilgan holatda 300 dan oshiq mutaxassislarimiz, nafar mutaxassislarimiz, demak, malakasini oshirish va ular bo'yicha bevosita ishlar boshlab yuborilgan. Inson kapitalining o'zi birgina o'qish yoki ta'lim bilan bog'liq masala emasda bu. Buningda juda ko'p masala yotadi. Sog'liqni saqlash, ularga e'tibor qilish, mana shu, demak, yosh avlodni, demak, kelajakda tarbiyalash, hozirgi muhitni, demak, o'zgartira olish, hozirgi rahbarlarni, demak, qarashlarini o'zgartira olish. Bugungi kundagi, demak, korrupsion illatlarga xos bo'lmagan illatlarni umuman yaqinlashtirmaslik. Men o'tgan suhbatlarda ham aytganman. Inson omilisiz bir qanaqadir raqamli bir platformalarni dunyoga keltirish, qarang. Shu orqali ular shu yutuqlarga erisha oldi deya olamanda. Halima Yoqubning shu akademiyaga tashrifi mana. Akademiyaga borib, o'sha akademiya tinglovchilari bilan, akademiyaning rahbari bilan bevosita suhbatlari bo'lib o'tdi. Bu tahsinga sazovor deya olaman, sababi akademiyada dasturlarimizga yoki bo'lmasam shu siyosat shunoslik yo'nalishidagi bir oliy o'quv ta'lim muassasalarida bevosita rahbarlikka tayyorlashlarini
keskin ve davomli muntazam demek malakasini oshirib borish platformasini demek yo'lga qo'ya oladi deb o'ylayman. Umid qilamizki, mana shu qo'shma ta'lim dasturlarida mamlakatni rivojlantira oladigan, yuksaltira oladigan rahbar xodimlar, mutaxassislar yetishib chiqadi. Mana siz O'zbekiston bilan Singapur orasidagi masofa 5000 kilometrdan ortiq dedingiz. Shu ma'noda bir savol bermoqchi edim ki, mana kuni kecha rahbarlar ishtirokida bo'lib o'tgan muzokaralar paytida oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va oziq-ovqat mahsulotlarining Singapur bozoriga yetkazib berilishini yo'lga qo'yish masalasi ko'rib chiqildi. Umuman mahsulot yetkazib berish haqida so'ramoqchi edim. Buning uchun qaysi transport yo'llaridan foydalanamiz? O'zbekiston qishloq xo'jaligi yo'nalishida oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish, ularni tayyorlash va chiqarish, eksport qilish salohiyat tomonidan Markaziy Osiyoda yetakchi desak, aynı muddao gapda aytgan bo'lamiz. Shuning uchun bu yo'nalishda hozir bizda bitimlar imzolangan, havo yo'llari orqali mahsulotlarni yetkazib berish, eksport salohiyatini 200 million dollarga ko'tarish. Bugun kundagi aynan mana shu oziq-ovqat xavfsizligi yo'nalishi. Demak, hozircha faqat avia qatnovlar haqida gap ketyapti. Avia qatnovlar haqida gap ketyapti. Lekin Xitoy bilan bizni bog'lab turgan yangi avtomobil hamda temir yo'l aloqalarimiz o'sha Xitoy bilan bir kamar bir yo'l loyihasi asosida Xitoyning ham o'zining asosiy platformasi bor. Mana shu janubiy sharqiy Osiyo davlatlariga mahsulotlar yetkazib berishda temir yo'ldan foydalanish loyihasi ham bor. Demak, O'zbekiston, Qirg'iziston, Xitoy temir yo'li quriladigan bo'lsa, Xitoyni o'zi bilan chegaralanib qolmaydi, u yana davom etadi. O'zi Xitoyning asosiy yo'nalishi ham shu bo'lgan. Asosiy yo'nalishi ham shu bo'lgan. Bu endi keyingi suhbatlarimiz mavzusi. Albatta. Imzolangan hujjatlardan biri bu yashil iqtisodiyot sohasidagi hamkorlik bitimi. Shavkat Mirziyoyevni Singapurga tashrifi chog'ida ham bu haqda gap borgan edi. Bu yo'nalishdagi rejalarimiz, natijalarimiz qanday bo'layapti? Darvoqa siz maqolangizda ham bu haqda so'z yuritgansiz. Albatta. Bu demak asosiy investitsiyaviy va yo'nalishlardan bittasi sifatida qaraymiz. Umuman bugun o'rtamizdagi yalpi ichki mahsulot ulushi demak darajasi keskinlik bilan oshib boryapti. Xabaringiz bo'lsa, o'tgan yili 140 million dollar AQSh dollari bo'lgan bo'lsa, bu yil mana 5 oy ichida 130 million AQSh dollarini tashkil qilyapti. Bu demak o'sishdan bir ko'rsatkich, dinamik ko'rsatkichlar ham bevosita progressiv usulda oshayapti. Mamlakatda yashil iqtisodiyotga sabab bo'luvchi omillar bor. Yashil iqtisodiyotni rivojlantirishga sabab bo'luvchi bir yo'nalishlar bor. O'shalarni ham rivojlantirish. Shunaqangi, demak, sistema shunaqaki, tizim shunaqaki, demak, bitta yo'nalishda biz harakatlana olmaymizda. Qolgan yaqin masofadagi yashil yo'laklarni ham rivojlantirish orqali, demak, rivojlantira olamiz. Janubiy Koreyalik Nobel mukofoti laureati Raya Kwong Chung, Professor Raya Kwong Chung'ni bevosita bizga kelib, mana shu masalada biz bilan hamkorlikda mana shu masalalarni, loyihalarni amalga oshiryapti. Qarang, kechagi uchrashuv bilan bugungi uchrashuv bevosita bir-birini to'ldirayotgandek. Qaysidir ma'noda bu omad ham deya olamanda, sababi ular kelishi va bu yerda bu Singapurni demak yetakchisining bildirayotgan fikri bilan hamohangligini ifodasi deya olaman. Demak, faqatgina quyosh panellarini o'rnatib qo'ygan bilan ish bitmaydi dedi. Dunyo qarashi, tasavvuri o'zgartirish kerak va siz aytganingizdek bir kompleks yondashiladigan narsa ekanda bu. Qaysidir ma'noda hozir faqat shu panellar bilan biz maqsadga erishamiz. Yo'q, panellar bilan maqsadga erishib bo'lmaydi. To'g'ri, panellar bizni qaysidir ma'noda xarajatlarimiz kamaytirishi mumkin. Ular bilan biz oxirigacha yetib bora olmaymizda. Masalan, panellar bizga ozgina mana shu kam megavatli toklarimizni ehtiyojlarimiz qondira olishi mumkin, lekin katta hajmdagi o'sha konditsioner bo'ladimi, o'sha sovutgichlarimiz bor, katta mexanizm, zavodlarda ishlayotgan katta-katta o'sha jihoz uskunalarimiz bor, ularga kuch yetmaydi-da qaysidir ma'noda. Uni to'plash, masalan, o'sha yashil energetikaning o'sha panellarning qo'shimcha bir muqobillarini yaratish. Mana Yevropa davlatlarida ko'ryapmiz, o'sha yugurganda, o'sha hududdan o'tganda bevosita elektr tokining hosil bo'lishi va uni yig'ilishi jamg'armasi. Undan tashqari, mamlakatimizda avtomobil sozlik, o'sha avtomobil yo'nalishida yashil o'sha elektromobillar sonini ko'paytirish bo'yicha mana bitimlar tuzildi. Buyuk faylasuf Sokratning bir gapi bor: agar islohot qilaman desang, atrofingni o'zgartiraman desang, jamiyatni o'zgartiraman desang, o'zingdan boshlagin deydi. O'zimiz shu demak tejasak elektr energiyani, suvni tejab ishlatsak, yoki bo'lmasam o'sha avtomobilsiz kun bor. O'sha avtomobilsiz kunda avtomobildan foydalanmasdan o'sha bizni elektrobuslardan foydalansak, yoki bo'lmasam o'sha chiqindilarni o'sha demak joyiga, o'sha manziliga
yetkazsak vaqtida, ko'cha ko'yda, demak ifloslik, demak anosini koeffitsentini kamaytirsak, yoki bo'lmasam o'sha chiqindilar yoki atrofda ishlab chiqaruvchi korxonalar bor, fabrika zavodlardan chiqayotgan chiqindilarni qaysidir ma'noda cheklash bilan bog'liq masalalar. Umuman olganda hammasi o'zimizga bog'liq. Bu xuddi Singapurda tajribasiga muvofiq. Singapur har bir a'zosini, har bir yashovchi xalqining har bir a'zosini, demak, ongini o'zgartira oladigan mexanizm, dastur yarata oldida, qarang, mana shu masalada o'zlari ildamladi va harakat qildi. Muhiddin aka, studiyaga kelib savollarimizga javob berganingiz uchun minnatdorlik bildiraman. Xush kelibsiz. Rahmat. Shavkat Mirziyoyev Singapur tajribasi prezident sifatida men uchun juda zarur deya ta'kidladi. Xolisanlar aytganda bu tajriba hammamiz uchun kerak. Singapurga kelayotgan turistlar jamoat joyida chekish, yo'lni qizil chiroqqa yoki belgilanmagan joyda kesib o'tish, hattoki belgilanmagan joyga chiqindi tashlagan uchun ham jarimaga tortilishi haqida ogohlantiriladi. Bu bejiz emas, chunki mana shunday qat'iy tartib hamma sohada, davlat boshqaruvidan tortib tijoratchilarning faoliyati va qonunga itoat qilishda birdek qat'iy amal qiladi. Demak, o'rgansak, ibrat olsak arziydi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.